Assalomu alaykum, Abror blogi kanalining aziz obunachi va chorva qo'y ishqibozlar. Mana bugun biz, Xudo xohlasa, katta fermadan video syomkalarimizni, Xudo xohlasa, sizlarga yetkazib beramiz, akalar. Xudo xohlasa, videoni boshidan bittadan laykni bosib qo'ying. Xudo xohlasa, hammamizga mana bunaqa chiroyli fermalarni qilib, qo'yxonalarni qilib, 1000 ta 200 ta qo'y boqish nasib qilsin, akalar. Bittadan layk qizartirib qo'ying. Xudo xohlasa, hammangizga mana bunaqa chiroyli qo'rilarni qilib, 1000 ta 200 ta qo'y boqish nasib qilsin deyman, akalar. Xudo xohlasa, biz mana bu qo'ylar bir qator ma'lumotlarni berib o'tamiz, akalar. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rib turing. Xudo xohlasa, narxi arzon, bonusli variantlardan ham bor, akalar. Xudo xohlasa, bittadan laykni bosib qo'ying, akalar. Hammamizga nasib qilsin mana bunaqa chiroyli fermalar qilish. Obunachilar bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna tugmachasini bosib, qo'ng'iroqchani ustiga bosib, hammasi deganini bosib qo'ysangiz, biz chiqazayotgan videolar birinchi bo'lib sizga yetib boradi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli obunachilar, qo'zi qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shorzonchilar o'qituvchilar qishlog'i, Saroy qishlog'idan video syomkalarimizni boshlamoqdamiz, akalar. Xudo xohlasa, videoni boshidayoq bittadan laykni bosib qo'yaveringlar. Xudo xohlasa, laykka arziydigan video bo'ladi. Xudo xohlasa, laykka arziydigan narxlar ham bo'ladi. Xudo xohlasa, biz Anvarjon do'stimizdan video syomkalarimizni olib boramiz. Anvarjon, bularni, Xudo xohlasa, ma'lumotlarni o'zingiz berasiz. Anvarjon. Assalomu alaykum, Abrorjon, yaxshi yetib Charchamaslar. kelganman. Charchamay. Qo'zi qo'chqorlar zo'r kelgan. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib turinglar. 3 million 600 ming so'mdan 6 oylik pash to'qliqqa chiqqan qo'chqorlarni qo'yib beramiz. Arzon zo'rlarini. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Xohlasa, narxlar ham, Xudo xohlasa, bugunga Narxlar yengil bo'ladi. Narxlar ham yengil, mana bunaqa tik dumbasidan. O'zi, akalar, bular to'qliga chiqib qolgan, to'qlini ham damini beradigan variantdan ekan, Anvarjon. To'qliqqa tepishaveradi. To'qliga tepishaveradigan. Akalar, videoda qanaqa ko'rinyapti bilmayman, lekin bachkana kichkina qo'ylar emas. Sizlar, akalar, 3 millionlikda ham o'zini holatiga yarasha narxi bo'ladi. Akalar, sizlar 3 millionlik qo'y 4 million so'm qo'yib qo'yilmaydi. Videoda qanaqa ko'rinyapti, lekin bilmadim, lekin videoda qanaqa ko'rinyapti, tepasiga ketib ko'rsangiz ham, qo'ylar, Xudo xohlasa, videodagidan yaxshi. Anvarjon, Bo'yba, bo'ybasti ham, gazi ham uzun qo'ydi, ha. Qo'zidan chiqqan. Yosh oyligi ham 7 oylik plyus. Oylik Bunaqa plyusga. qo'zi, Abrorjon, kam keladi. Bu kam keladi deb narxini ustiga chiqib o'zimiz ko'tarib urmaymiz. Qo'zi narxida qo'yib beramiz. Xohlasa, yengil qilib qo'yib Qo'zi berasiz. narxida chiqadi. Bo'ylari nechiga beramiz, Anvarjon? Bo'ylari 75 plyus minusga olib 75 tushadi. Plyus minusga berilaveradi. Xudo 75 plyus xohlasa, minusga beraveramiz. borgandan keyin o'lchab olishsa ham, Xudo xohlasa, 75 plyusdan kam emas qo'ylar. Ha, uyaladigan bo'lmaydi. Emas qo'ylar. Anvarjon, bularni yosh oyligichi? Yosh oyligi 7 oylik plyusda. 7 oylik plyusga. O'zi 7 oylik plyusda. 7 oylik, lekin to'qlini ko'taga tushadigan variantlardan ekan. Xudo Qara. xohlasa. Yeb-icharini sinadik. Hop. 2-3 kun. Mana yana uylarga borgan soatdan ag'i yana bir hafta sinab olishaveradi. Yana bir hafta sinov muddati Sinab bor. olishaveradi. Mana ko'rib turibsiz. Qara. Qonnini chiqqanmi? Mana oldi ketib bir xil qo'zi, mana tepalarni ko'rsatib qo'ying, Abrorjon. Mana Akalar, toza mana bu- hisori. Ikki dumba zo'ridan Qarang, o'zi. akalar, enli qo'ylar, suyakli. Bunaqa kalta kulta suyak yo'q emas, suyakli, chiroyli, gazli qo'ylar ekan. Tavsiya qilamiz, Xudo xohlasa, akalar. Bittaga qudrat quvvatingiz yetadimi? Bitta olib qo'ying, Xudo xohlasa, mana shu partiyadan, Xudo xohlasa, hayotdan rahmat deb, Xudo xohlasa, 5-6 oydan keyin rahmatini aytasiz, akalar. Anvarjon, buni asosiy narxida o'rtoq. Narxi bitta olishsa ham, 10 ta olishsa ham bir xil narx ketaveradi. Plyus minus degan narsa bugun ro'yxatimizni o'chirib tashlaymiz, Abrorjon. Joni sog'. Ishongan Bugun- Anvarjon, sizni har doim ishongan aytaman. Arzonchisiz deb. Arzon bo'ladi, Abrorjon, keng mana. Bitta aytingchi. Hop, 48, 4,5 ham bekor. Hop. Bilasiz, yengil keldi, dehqondan keldi, dehqonni sotamiz. 4 million 300 ming so'mdan bir yerga ketaveradi. 4 million 300 ming so'mdan. Alloh taolo barakasini bersin, ketaveradi. Xayri sunnati bor, yana o'tib beradigan. Telefon bo'lsa, xayr sunnatiga o'tib beramiz. Qo'ylar zo'r. Qo'ylar zo'r. Bozorga qaraganda ham, Xudo xohlasa, 200 ming, 300 ming arzon. Lekin sizga ko'p kelgan, Xudo xohlasa, yengil qilib berasiz. Yengil qilib beramiz, Abrorjon. Xayriga yana o'ting. Keng. Anvarjon, siz boshida aytdim, arzonchi dedim. Bozordan 300 ming, 400 ming arzon qilib beramiz dedimi? Rost aytgan gap, mana jaqqa javobda, Abrorjon. 50 ming, 100 ming demaymiz. 4 million 100 ming so'mdan telefon qilursin, yana kamini qilib beramiz. 4 Tekisdan. Million 100 mingdan 4 million so'mdan Yo'q, 4 olgan million so'mga xolisona bo'lmaydi. 4 million 100 ming so'mdan telefon olsin, bir nima o'tib beramiz. Voy. Dehqon ham sizni olib maza qilsin, hurmatli Anvarjon. Mayli. Labzingizni sindirmayman, 4 million so'm. Joningiz omon bo'lsin. 4 million so'mdan akalar. Qanaqasidan kerak aka? Narxini hamma yoqqa bozorga borib solishtirib ko'ring akalar. 4 million so'mdan o'zingizdan ham aka mana bunaqa qo'ylaringiz 4 million so'm so'rasa, siz o'zingiz ham bermaysiz. Lekin Anvarjon do'stimizga ko'p keladi. Xudo xohlasa arzon beradilar akalar. Telefon qiling. Yana xayri bor. Bir qora, bir qadam boqaman deganlar uchun bitta telefon qiling, xudo xohlasa akalar yana xayri sunnatiga o'tib beradilar. Bozorda Abrorjon bunaqa qo'zimda 15 dan teraman deyishsa, to'g'risiga 4,5 millionga ham yaqinlashtirmaydi. To'g'ri. 4 million so'mdan bozordan 500 ming so'm arzoni. Arzon bo'lsa, realniy arzon deb yozib Bekorga ketsin. aytmaymiz akalar, saroyda xudo xohlasa bozordan solishtirsangiz 500 ming, 300 ming, 500 minggacha arzon akalar. Shuning saroyga keling, xudo xohlasa ishingiz bitadi. Anvarjonga ham telefon qiling, yana xayr sunnatiga o'tib beradilar akalar, bo'lmasa keyingi partiyalarimizni navbat beramiz. Biz ikkinchi partiyamizga xudo xohlasa mana bunaqa chiroyli yarishka sovliqlaridan ekan akalar, xudo xohlasa. Anvarbek, bularning soni nechta? Soni 10 dona. Soni 10 dona. Abrorjon, soni Ozgina, 10 dona. ozgina, xudo xohlasa Bitta obunachilarimizga Bitta o'ta obunachilarga chiroylilar. Xudo Tikka xohlasa dumba, narxini yana kashtan yengil bor. qo'yib berasiz. Narx bomba bo'ladi. Abrorjon, Qo'ylar bir qator ko'rsataylik. Hop, Irg'achini zo'rlik. Irg'achimiz zo'r. Xudo xohlasa sentyabrga borib bular mana bularga bitta qo'chqor qo'shib qo'ysa, Qo'chqorni qo'shib qo'ysa, bahariga xudo xohlasa, xohlasa 10 ta bo'ladi. yildan keyinga kamida 20 ta. 20 ta bo'ladi. Xudo xohlasa xudo berib qolsa, egiz hammasi egiz chiqsin, egiz chiqib qolsa, xudo xohlasa aka. Anvarbek bularni yeb ichish, sog'lik salomatligini shunga garantiyasini beramiz. Sog'lik, salomatligiga bir hafta garantiya beramiz. Bir hafta xotirjam sinab olishaveradi. Bemalol sinov olishaveradi. Yemasa, ichmasa mana bunday bo'lmaydi. Qonlarni ham qarab qo'ying akalar. Dahshat. Bunlar ham ochiq yeb ichishda muammo yo'q. U lekin bir haftaga yana garantiyasini beraman deyapti. Anvarbek bularni uzoq kuttirmaylik obunachilarni. Issiqda qo'ylarni ham qiynamaydi. Narxini xudo xohlasa bitta obunachilarimizga bitta bomba qilib bering. Abrorjon, sovliq zo'r, xudo xohlasa. Sovliqlar bilasiz, o'zi kam kelyapti. Aha. Buni keyin 4, 38, 37 ham demaymiz. Buni bitta narx qilamiz. Kim olsa ham xudo xohlasa, mayli barakasini bersin, duo qilib qo'yadi. 3 million 500 ming so'mdan ketaveradi mana. O'zi 3 million 500 ming so'mdan. 3 million 500 mingdan obunachilarimizga Qayerga bir duo. dastavkasini qayergacha qilib beramiz? Dastavkasi Samarqandgacha bo'ladi. Dastavkasi Samarqandgacha ketaveradi. 38, 37 ga indamay oladigan qo'y o'zi asli. Joningiz sog'. Sovliq zo'r, Bekorga yana lekin 200 ming so'm Anvarjon arzoni. Sizimizda obunachilar mana. Duo Mana bunaqa qo'yishadi. chiroyli chiroyli dumbalari ham tutdim. Quyruqlariga qarab qo'yinglar. Quyruqlari ham osilgan, bosilgani yo'q. Hammasi kelishgan chiroyli sovliqlar ekan. Tavsiya qilamiz akalar. Bir qo'ra qilib o'ntasini boqib qo'ying, xudo xohlasa yildan keyinga xudo xohlasa hammasi tug'ilsa rahmat aytasiz akalar. Bitta like bosib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Buni foydasi yanada emas. Kanalimiz rivoji uchun, obunalar uchun. Like-ni bosib, kommentariy yozib turishadi xudo xohlasa. Bundan ham arzonlarini chiqarib beramiz Abrorjon. Bittadan akalar kommentariyaga mana Anvarjon do'stimizga ham bittadan like bosib, hayotdanga rahmat yozib qo'yasizlar. Realniy arzon bo'lsa arzon deb qo'yishsin. Abrorjon, realniy arzon bo'lsa arzon ekan deb yozib ketishsin. Bo'lmasa obunachilar biz uchinchi partiyamizga navbat beramiz, bo'lmasa bundan keyingi partiyamizga xudo xohlasa bonus variantlarni ham oxirigacha ko'rib turinglar. Uchinchi partiyamizga yo'qma yo'q, dumbali sizdan sergo'sht variant olaman dedingiz, axtaveruvdingiz. Mana sizga shunaqa variantlar qo'yib qo'ydik. Xudo xohlasa dumba chiroyli, uzun gazlariga ham e'tibor berib qo'yasizlar ekan, qo'chqorlar uzunligiga ham e'tibor berib, xudo xohlasa hisobini ham toza birinchi sortidan ekan Anvarjon. Soni ham zo'rlar Abrorjon. Bir dona shoxlimiz bor, lekin o'sha shoxli ham eng zo'ri, qara. Gazi uzun, sifati zo'r. Eng asosiysi qo'zi emas, qo'zidan chiqqan yosh oyligi ham katta ko'rib turibsiz. Yosh Mana. oyliklarni nechalikka beramiz? Yosh oyligi 6 oylik plyusga beramiz. 6 oylik plyusga berilib o'zi akalar mana. Mana. Qo'chqorib qo'ygan-da. Lamchilarga ham e'tibor qilsa o'zi yigitlikka chiqib qo'chqorib qo'ygan variantlardan albatta. Aha. Xudo xohlasa buni soni Soni 15 ta. soni 15 ga. Bu ham ozgina, sozgina. Xudo xohlasa videoni oxirigacha ko'rmasdan o'zi aloqaga chiqaringlar. Xudo xohlasa narxi ham Xudo xohlasa Anvarjon Yengil do'stimiz bo'ladi. har doim yengil qo'yib berganlar. Yengil bo'ladi. Buni ham Xudo xohlasa yengil qilib qo'yib berasiz. Aytamiz Abrorjon, kanalingiz rivoji uchun. Arzon keldi, arzon sotamiz. Dehqonni olib kelamiz, dehqonga sotamiz. Qo'zini qarang. Anvarjon, Bir tomosha ichilarini Bo'ylarini nechiga beramiz buni? Bo'yi 70 plyusga olishaveradi. 70 plyusga olishaveradi. Endi bitta yarimtasi 1-2 santimetr past bo'lib Ha. qolishi 70 plyus Plyus minusga olishaveradi. Lekin qo'ch qo'ylarda akalar videoda qanaqa ko'rinyapti, lekin qo'ylar xudo xohlasa hamma qanday qanaqasiga hammasiga tushiradigan variantlar. Soat yo'nalishi boqaman desangiz ham, xudo xohlasa aka, ichida mana bunaqa dumba toza hisorlar ham bor ekan akalar. Xudo xohlasa, lekin Anvarjon ularni Buni narxini- bo'ybastida emas, Abrorjon. Narxini o'ta yengil qo'yib berasiz. Narxi yengil bo'ladi. Buni 4,5 42 ham demaymiz. Hop. Mana 4 million so'mdan son 15 ta yosh oyligi 6 oylik plyusda 4 million ketaveradi. so'mdan. Yana Olsin, xayri mazza bor. qilsin. Xayri bor, telefon qilsin, xayri qilsin. Telefon o'tib beramiz. lekin akalar 4 million so'mdan realni arzon. Lekin biz obunachilarimizga xudo xohlasa Anvarbek har doim kamini qilib bergansiz, yana kamini qilib berasiz. 4 million so'mdan Telefon arzon. qilsin. Arzon. Keyin şeyda o'tib beraman Bitta mana. bitta bo'ladigan qilib o'ting. Abrorjon 50 ming 100 mingga maydalashmaymiz. Son 15 ta olishsin, like bosib duo qilib turishadi. 3 million 800 Hech mingdan joningiz olishsin sog' mana bo'lsin. duo qilib. Akalar mana shu mardligiga bitta like bosib kommentariyaga omadingni bersin bolam, bitta like bosib kommentariy yozib ketasizlar. 3 million 800 ming so'mdan xudo xohlasa akalar tavsiya qilaman, mana bu qo'ylarni bosib qo'ying, xudo xohlasa rahmatini aytasiz. Anvarjon Bozorda bunaqa qo'zilar Abrorjon 4,5 ga ham bermaydi, 4,5 ming olisholmaydi. Olishsa ham 15 tasini 44 43 olishadi. Ha, bozordan 400 ming 300 ming arzoniga 3 million 800 ming so'mdan duo qilib qo'yishadi. Kim olsa ham mayli duo qilib qo'ysin mana arzon. Bekorga aytdingiz, Saroy qishlog'i bozordan ham arzon. Bekorga Mana. Saroy optimchilar qishlog'i emas. Qo'chqorni zo'rlig'ini, raznislarini ham, gazini ham uzunlig'ini qara. Xudo xohlasa aka tepasiga ko'rib kelib, ko'rib tavsiya qilamiz. Lekin internetda ko'rib oldim, videongizni ko'rib oldim desangiz ham xudo xohlasa borgandan keyin akalar qo'ylar xudo xohlasa siz o'ylagandan ham zo'r. Lekin tepasiga kelib ko'raman desangiz, lakasa desangiz, lakasa alohida videosi bo'ylar o'lchab bering desangiz ham hammasini siz aytganidek qilib berishadi. Pastdagi nomerlarga aloqalashsangiz. Telefon qilishaversin, xudo xohlasa uyalib qoladigan bo'lmaydi. Uylariga bemalol telefon qilib olishaversin. Hech qachon uyaladigan bo'lmaydi. Narxi arzon. Aytilgan gap mana aytilgan gap bo'ladi, Abrorjon. Bemalol telefon Xudo qilsa, xohlasa xayrisi kami bor. O'tib beramiz. Hammasini olsa, kamiga o'tib ham beramiz. Akalar tavsiya qilamiz. Pastdagi nomerlarga tez aloqa qiling. Xudo xohlasa mana bu chiroyli qo'ylarda boqishlariga nasib qilsin. Bo'lmasa keyingi partiyalarimiz navbat beramiz. Xudo xohlasa biz 3-partiyamizga navbatni berdik, lekin 3-partiyamizga xudo xohlasa ozgina-yu sozgina variantlar ekan. Anvarbek, Soni 3 dona, bonuslisi bu. bonusli variantlar. Arzon Mana bunaqa. keyfida. Xudo xohlasa arashanga sorib chatishganlar ham bor ekan. Anvarbek, buni arashanda sotmaysiz, xudo xohlasa, lekin Bu hammasi mujassam, Davrorjon. Ha, hammasi mujassam Hammasi nima? mujassam. Anvar, bular ham ozgina, sozgina, xudo xohlasa bitta obunachimizni ozgina yig'ib qo'ygan. Suyahli Abrorjon yaxshi semiradigan toza sariq qo'y. Bu yeb ichári zo'r ekan, sinab oldik. Yana bir hafta sinab oldik. Yana bir hafta sinab olishaveradi. Bo'ybastini nechiga beramiz? Bo'ybasti 70 plyus minusga 70 olishaversin. plyus minusga olishyapti. Xudo Yosh xohlasa oylik ham kichkina emas, yosh oyligi ham 5-6 oylik atrofida. 5-6 oylikka beraverasiz. Beraveramiz bemalol. Xudo xohlasa o'zi akalar ozginadan yem berib tursa, Ha. shu borib bitta bosib Bu ana yangi xo'jalik ko'chib chiqqan obunachilarimiz ocha Abrorjon. Narxi yengil, Narxini ham yengil qo'li qo'yib qo'li berasiz. yengil, arzon bo'ladi qam. Arzon kayfidan. Keyin mana narxini videoni Bitta. cho'zmay qo'yaylik. 4.38 ham yo'q. Hop. 3 million 600 ming so'mni obunachilarimiz guvoh qo'shadi. 3 million 600 ming so'mdan. Barakasini bersin. Dastavkasi Dastavkasi Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha ketaveradi. Undan u yog'i ham kelishilgan holda qilib Undan beraveradi. telefon qilsa kelishamiz. Muammosi yo'q. Ha, 3 bemalol. million 600 ming so'mdan keladi. Tez aloqaga chiqing, xudo xohlasa chiroyli pulidan arziydi. Xolos internetda ko'rib oldim desangiz ham akalar, xudo xohlasa borgandan keyin "Ey otangizga rahmat Anvarjon, barakasini bersin" deb telefon qilib qo'yasizlar akalar. Xudo xohlasa pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing, yana lakasa desangiz tepasiga ko'raman desangiz ham xudo xohlasa lakasini tashlab berishadi. Bo'lmasa video syomkalarimizni yakunlaymiz akalar. Keyingi videoda ko'rishguncha